Qanaqa sovg'a olganman-u, lekin bunaqa sovg'ani birinchi marta olishim. Qaranglar, qizlar. Rahmatli buvim aynan shunaqa patirni mana shunaqangi achchuv bilan yerdilar-da. Shunaqa esimga tushib ketdi, qizlar. Hozir sizlarga, ha, hammasini yemoqchiman. Bismillah. Ayniqsa patirni mana o'rtasi bor-ku. Bismillah. Voy. Yo'l to'rt tog'oralaringizga вообще zo'r ekan, xudo xola, qarang. Suvlarga botirib. Прям. Bismillah. Voy. Patir bilan achchuv. Dieta ham ketdi. Oyisinikiga arazlab. Shamga olib borsangiz uyaltirmaydigan non ekan. Siz ham menga o'xshab maza qilib yemoqchi bo'lsangiz, mana shu profilga mana shunaqa yog'li patirlarni zakaz qilsangiz bo'ladi. Qarang. Yog'liq sariyog'ga qilingan. Maza qilib yeysiz.